Uf, opa, yana nima gachaqirdingiz? Nima bo'ldi yana? Nima bo'ldi, opa? Poching, kechasi bilan Mahliyo, Mahliyo deb chiqdi. Nima bo'pti Mahliyo deb chiqqan bo'lsa, opa? Hozir uxlayapti ekan, turgandan gaplashamiz, opa. Nima bo'pti? Poching endi turmaydi. Pochcha, nima bo'ldi sizga? Pochcha turing, pochcha. Pochcha turing, nima bo'ldi? Ota, pochcha turing, nima qildingiz? Pochcha turing, pochcha, turing, pochcha, turing. Opa, jonga tegdingiz. Axir Mahliyo o'zingiz-ku, o'zingizning ismingiz Mahliyo-ku, opa. Nima? Nima qildingiz? Why, dalbayo?